Tegirmonning charxpalagi aylansin ho, aylansin, tam tam dum tam tam dararam. U jayron ko'zli yor yuragi yuragimga boylansin. U assalom, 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 lady bilan jentlmenlar, hammanglarga assalom. Xush kelibsizlar, bu meni streamim. Streamchani yana ovurdik. Hammaga assalom. Xush kelibsizlar. Chat, nima gap so'z? Qadasizlar, nima qilyapsizlar? Charchash yo'qmi? Zerikish. Yaxshimisilar, yaxshimisilar, tuzukmisizlar? Zerikmayapsizlarmi? Salom, salom, salom. Har doimgiday mana shu yerdaman. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar, mana shu yerdaman men ham. Sizlar mana shu yerda bo'lsanglar bo'ldi, men ham mana shu yerdaman. Bugun sizlarga yangi salapan o'yinlar, salapan, hamma yo'q salapan qilib tashlaganman. Xudo xohlasa bugun yoramiz streamda. Salom, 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 hammaga salom. Salomatmisizlar? Qirg'izistondan salom deydi. Salomat bo'lasizlar, mana shu yerdamiz, kelilaveradi. Qayerdan ko'rayotgan bo'lsanglar ham mana shu yerga kelilaveradi. Teshamiz bugun deydi. Da, bugun teshamiz. Bugun teshib, yirtib, olib kirib beramiz. Keladigan joyga, tiqadigan joyga tiqib beramiz. Deadpool'da o'ynang. Deadpool VR-da-yu. Uni alohida qilib Instagramga chiqarsa yaxshi ekan. Xorazmdan salom. Salom, salom, hammaga salom. Hozir mana sekin gapirayotganimga e'tibor bermanglar. Sekin-sekin anaqa o'zi ko'tarilib haligi energiya kelib ketib qoladi. Prosta hozir uxlab endi turdim. To'g'risi uxlab qoldim. Bugun qaysi o'yin bo'ladi? Bugun вообще ko'rmagan o'yinlarni qilib beraman sizlar. Ko'rmagan o'yin men o'ynab buni yoqtirib qoldim bitta o'yinni. Mana shu o'yinni sizlar bilan o'ynaymiz. Chat. Men kameram men nima uncha tepani ko'rsatyaptimi? Bo'ldi. Hozir o'yinga kirib olsin. Men bu yoqda kiryapti. Xo'p, qachon boshlaymiz? Boshlayapmiz-u mana. Manamiz-u biz boshladik-u. Muncha shashilasizlar sizlar. Streamni yoqdim. Endi mana 4 minut bo'ldi. 4,5 minut, 5 minut bo'lyapti ekan streamni yoqqanimga. Hamma o'z-o'ziga kelib, ne joy-joyiga o'tirib, yaxshimisiz, tuzukmisiz deb men mana o'yinni zagruzka qilib kirib ichiga, keyin bunday boshqa joyga o'tkazib, mana undan qilgunimcha jicha mana yozishimcha gaplashib tursak zarar qilmaydi birinchidan. Topikingiz bormi? Yo'q, topikim yo'q. IELTS bilan kelganman. Koreyaga IELTS bilan kelganman. Xuddi Amir Temirda qo'shin yig'adigan o'yinmi? Ha, yoradigan o'yin. Xuddi Amir Temir bo'lamiz hozir. Amir Temir 2 bo'lamiz. Jaloliddin Manguberdi bo'lamiz hozir sizlar bilan. Ota-bobolarimiz qilgan ishni qilib hozir sizlar bilan ko'ramiz endi. Bu o'yinni men oldin telefon versiyasini telefonimda o'ynagan edim. Bir ancha yil oldin o'ynagan edim. Buni ashi ikkisi chiqqan ekan, kompyuter versiyasi chiqqan ekan buni. Topib oldimda menga nostalgiya bo'ldi. Voy, men buni rosa o'ynardim telefonda. Buni kompyuter versiyasi ham bor ekan, grafikalari ham yaxshiroq ekan, zo'r ekan dedimda menga yo'qdida, davay nimaga stream qilmaymiz buni dedimda. Davay dedim. Короче, hozir ko'rasizlar o'zinglar. Kirib olsin. Prosta shunaqa katta o'yin bu, shunga sekin kiryapti. Chunki u kartasi juda ham katta, keyin ichidagi narsalari juda ham ko'p. Nima ovoz nariyoqdan kelyapti? Men qulog'imga kelmayapti-yu uni ovozi. Uyqusiramang dedi. Uyqusirayapman-da shu. Uyqusirayapman-da. Endi turdim-u, qanday uyqusiramashim mumkin? Soat 3 da uxlaganman. 3 gacha nima qildingiz Roro desanglar, o'yin qidirib chiqqanman. Taxtlar o'yini degan kinoni ko'rganmiz Roro. Boshdan oxirigacha ko'rmaganman-u, lekin ba'zi qismlarini ko'rganman. Chingizxon bo'larkan usta deydi. Yo'q, Chingizxon bo'lmaymiz. Vatan qo'riqchisi. Ha, shunaqa. O'zbeklarda shoshgan qiz degan maqol, shoshmang ey qiz. Kimga? Amir Temur Uzum market versiyasi bo'lib qolmaydi. Bo'ldi, xo'p. Grippmisiz Roro? Mazangiz yo'qmi? Ovozingiz boshqacha deydi. Hamma yo'q bo'lyapman. Gripp ham, istimayam, hammasidan bor, bitta-bitta. Hammasi. Ovoz o, mana bu naushnikimdan kelyapti-da. Hozir to'xtanglar, men aha. Campaign options. Hozir sizlarga ko'rsataman. Hozir to'xtab turinglar. Oba! Qani o'yin? Yozib olish. Hop, tayyormisizlar? Sizlar tayyormisizlar? Men bilan nimcha kichkina bu. Menday qilib sizlarga ko'rinsin, katta qilib ko'rsatay. Mount and Blade Bannerlord degan o'yin. Mana ko'rib turishinglar mumkin. Tepada mana katta qilib mana nomini ham chiqarib qo'ygan mana. Mendan so'ramanglar. Roro o'yinning nomi, o'yinning nomi, o'yinning nomi nima demanglar. U keyin mana unga ham yozib qo'yganman. Mount and Blade 2 deb yozib qo'yganman. Akalar, Jaloliddin Roberdi deydi. To'g'ri. Ne kampaniya? Yangitdan boshlayapmiz bu o'yinni. Ovozini ichib tushirib olay o'zim ham, o'ta baland muzikalari. Ikkita zo'r yangilik bor sizlarga. O'ta zo'r yangilik. Aytaymi nima yangilik? Ha, aytaymi? Bo'ldi, endi rolga kiramiz deydi. To'ppa-to'g'ri rolga kiramiz bo'ldi. Aytaymi? For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent. Hop, 500 yil Kaldaria imperiyasi. Its armies scattered foes before them. Kinosini ko'rib olaylik, to'xtanglar. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. Хорошо. From the forests of the north, Robin Hood, aha. to the wastes of the south. Хорошо. All was brought beneath the standard of their legions. Ё-моё, aha. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. Aha. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Yaxshi. Men hozir tarjima qilib beraman. Common cause. Corruption spreads. Aha. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Хорошо. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. Tushundim. A time of hatred. Bir-birini yomon ko'rish vaqti. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. Mana menman shekilli, ha? Yo'q-ma-yo'q, menman shekilli, ya shu. as new leaders arise from new places and new peoples. Aha. Chiroq bo'lyapsizmi, bora, assalom. Shahrizod, rahmat donatchi. To Aha. turn back the tides of destruction Jaloliddin Rumiy and berdi bring bo'lyapti. Forth a new world from the ashes of Of the the gold. Hop, men sizlar tarjima qilaman. 500 yilgacha bitta imperiya bo'lgan ekan. Bitta imperiya любой ni yirtgan ekan, bitta imperiya. Keyin короче, hamma davlatlarda bir-biri bilan urush bo'lavergan ekanda, rosa ko'p urush bo'lgan ekan. Men sizlarga tarjima qilib beray. И keyin hali donolar kelishib, donolar donosi, mavlonolar mavlonosi kelishgan ekanda, bir-birlari bilan tinchlik bitimini tuzgan ekan, bir-birlari bilan tinchlik bitimini tuzib, yaxshi yashab, hali ekonomikani kattaytirib, уже texnologiyalar qilayotgan paytlarida bir paytda orada odamlar orasida korrupsiya boshlanib ketib qolibdi birdaniga, lip etib. Ash korrupsiya boshlanib ketib qolgan payti уже urush, ichki nizolar kelib chiqib, короче, fuqarolar urushib ketdi. Ya'ni davlatlar ichida bitta davlat bo'lgan, hammasi kelishib olib, davlat ichidagi urush bo'lib ketgan. Irqchilik, ratsistlik, sen unaqasan, sen qoravoysan, sen oppoqsan, sen usan, sen busan deyishni boshlagan bular. Ana shundan keyin jang boshlanib ketdi. Bir-biri bilan urushib qolgan bular yana. Kim yurtidan yovni quvsa, roro deyir o'sha. Tillalar tanananda, ko'zim qoldi mamanda. Tillalar tanananda, ko'zim qoldi mamanda. Sanimada bermasalar, taqdirga banananda. Sanimada bermasalar, taqdirga banananda. Dum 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 bo'lumaki shumbuli shumbuli shumbulumaki, rahmat men uchun anonim. Shahrizoda, kim yurtidan yovni quvsa, ro'rodir o'sha deydi. Auf. Короче, ichki nizo kelishgan, keyin men paydo bo'lganman shekilli. Men hozir ichki nizolar haqida gaplashamiz. Seni odamingni madaniyatini tanla deyapti. Ya'ni bizni madaniyatimiz qanaqa bo'ladi? Vollandiyanlar Descendant West Empire, g'arbda yashaydigan nimadirlarda bular, g'arbliklar, bizga mos emas. Hop, Sturgians bizda u Northern Caldaria, уже sovuq joylar, sovuq joylar meni tipim emas, uzr. Empire, hop. Aha, imperatorlarda anaqasidan ekan. Assyria bu qumli joylardagilar. Khuzaits. O o'zimizni mana turklarda anaqasiga o'xshab o'tov, ot, bitta cho'pon o'zimizdan-da shu, a? Bizdan-da shu. Ha? Battaniansni вообще bilmayman. Robin Hoodlar yashagan bir o'rmondagi odamlar shekilli. Давай, man bu o'zimizni mana o'tovlarni tanlamaymanmi men? Nimani kutyapman, to'g'rimi? Go next. Уже biz odam yaratgan. Meni yaratyapmiz ekan meni. Abdi basharamni o'zgartir, rangim qanaqa bo'lsin? Rang qop qora qilaymi? Qop qora bo'laymi? Yo'q. Ovoz. Infantry! Onward! Form a line! Oy, oy. Infantry! Line up! Face up! Backs to each other! O mana shu ovoz normal. Bo'yimiz o'rtacha, ozg'irligimiz ham sal bunday ozg'irroqman men. Gavdalar, o gavda nima bunaqa ishiraversam bo'lar ekan, kachka bo'lib qolsam bo'lar ekan. Kachka bo'lsa yugurish qiyin bo'ladi, shuning uchun oddiyroq qilamiz. Abdi Bashar, chiroyli bo'lishimiz kerak. Biz keyin xotin topish niyatimiz ham bor lekinim. Bu joylarda bosib olganimdan keyin men xotin istayman. E? Basharani turi. Nima bu, meni karis qilib qo'ygan bu? O'zbek qilaylik. Nimasini o'zgartiryapman hozir men? Xo'p. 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 Hozir o'zgartirib olay. Bro, katta bo'lib tug'ilasizmi deydi. Yo'q, hozir nima bo'lib tug'ilishimizni hozir ko'ramiz, chat. Men ham bilmayman, hozir endi boshdan o'ynayapmiz sizlar bilan. Men buni aytyapmanki, oldin telefonda o'ynaganman, keyin buni men grafikasini anaqada ko'rdim YouTube'da. Keyin tortdim Final de o'yinni. cuentas, puro placer y entre botellas a más y mujeres. Disfruta bombastic, me lo sé fantastic. Soy adicto a cómo lo mueve, lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Voy, rahmat. Roroni jonkasi i meni jonkam bormi? Yo'q, mayli. Rahmat donat uchun. Jonkam. Ko'zim, qoshim. Qoshimda bir joyi qirilganlari yo'qmi? Ha? Ha, TikTok battle yetkazib qo'ygan paytdagi. Bunaqa qoshi qarag'olar, alveravolar deganidan qilamizmi? Qani? Sanda odam bashara qilay buni. Karis bashara bo'lib qolganda. Ko'zi kattaligi. Oh, oh. Mamoqala huni qilib bersam bo'lar ekan. O'rtacha qilsak o'zbek yaraladi. Hozir karisdan sizlarga o'zbek yasab beraman, hozir qarab turinglar. Bitta qoshim bunday tursinmi? Ko'zimni rangi. Oo. Ko'k ko'z qilaymi, o'g'ri ko'z qilaymi yoki yo'q? Ya, qop-qora, tim qora. Tim qora, o'ta qora. Choppa cho'rni qilishimiz kerak. Burnim. Bunday qarashi burning nimcha u katta burun. Sakkichaytiramiz. Mana qarachi. Burnini mana tashi nima u kichik, umuman katta bir go'shi bor buni burnida. Nima katta yeganmisan uka? Qattiqroq. Ha, menga qarachi. Ha, burnimizga kim e'tibor qiladi hozir bizni? To'g'rimi? To'g'risida. Labimizni nima qiladi? Chashni o'ylash kerak. Eng muhimi chach. Qani? Qani? O'lisi kal. Kalni kal demang, u ham Xudoning bir bandasi. A, maylida. Qanaqa chachlari bor? Endi to'g'ri tushuninglar. Oldingi paytda u ja zo'r chachlar ham bo'lmagan, sartarosh bo'lmagan-da. Shunday kelgan ayasi g'irs, g'irs, g'irs olib qo'ygan, qayerga xalaq teryapti degan. Chachingni qayerga xalaq teryapti senga o'g'lim degan. Mana men mashinlar tushib qolyapti, g'ang ketgan, tamom bo'ldi. Yo bo'lmasam kastrulkani kiydirib turib g'irs olveravergan. O mana u men endi lider bo'laman u. Lider bo'lganim uchun sal chiroyliroq basharada turishim kerak. Ya, bu qiz bolalarki bu. Bashara ham chiroyliroq turish kerakda. Asal o'zimni yig'ishtirib olgan odam bo'lishim kerakda. Soqol qo'yib beramiz. Soqol odam dushmanlarimizni qo'rqitadi. Oy, mana Chingizxon. Bo'ldi, mana shuni qilamiz. Abdi basharalaringda nimadirlar bo'lsinmi deb tirtiqlarimmi? Voy, men dushmanlarimni qo'rqitaman u bunaqa qilib. Nima bo'lgan mayitingga desa, o'zi bir arra-parra tushib ketgan mayitimga. Yoshligimda ayoq bilan urushganman deyman. Toqqa chiqqanimda qo'ylarimni haydagani. Ayoq chiqqan yo'limdan. Ikki marta urgan, bittasi adashgan, ikkinchisi tekkan menga deyman. O'zi aralab o'tirganimda o'zi arra tekkan bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri. O'ta o'roqdan ham to'g'ri. Qaysi tarafimda bo'lsin lekin. Voy, ya bu jahuni qizlar bundan qo'rqadi. Mana, mushuk tirnab olgan o'zi. Ayo deb aldasak bo'ladi. Chap ko'zim. Hop, men kamonni mo'ljallab otayotganimda chap ko'zimni yumaman-da. Zinach o'zi chap ko'zimizni yaxshi ko'rmasa ham bo'laveradi. Davay. Next. Ayman dadang kim bo'lganini tanla deyapti. Noyans King Folk. Trust King Folk Kuzayt Noyan, Shared Mills. Ha, bu katta, hali obro'li inson bo'lish kerak ekan. Buni ayasi bilan dadasi yoki savdogarlar, tribes people, oddiy odam, ya'ni anavi nima deydi, qabilani oddiy odamlari, Fermerlar o'tasizmikin fermerlarga? Ha. Fermerlar, shamanlar, nomad. Nomad kim? Looting never settled down, preferring live out the deep steppe away his outer. There may some finest strikers and scouts in the grassland. Ha, bular nomadlar, короче, anaqa nima ekan? Josuslar ekan. Borib turib anaqa qilib kelgan bo'lgan ekan. Roro Berdi g'ilay qilib qo'ydi-zu, qizlar qaramaydi bunaqasiga. Roro Berdi g'ilay qilib qo'ydi-zu deydi, qizlar qaramay bunaqasiga. Ey, davlat qo'lida bo'lsa, g'ilay bo'ladimi? Ko'zi bir-biriga qaragan bo'ladimi yo nariga qaragan bo'lsa ham farqi yo'q, Shahrizoda qizlar qaraydi. Davay bizni savdogarlar bo'lsin, ha? Nima dedinglar? Ha? Savdogar bo'lsin, ha? Boy aka qilavering deydi. Ya boy aka qilib hali gap so'z tarqab ketmasin, tanish bilish oldi deb. Men chunki davlat egallab beraman-da. Davay fermerlarni anaqasi qilamiz bo'lmasam. Ha? Yo savdogarni bolasi qilishimiz kerak, yo fermerni bolasi Qachon qilishimiz kerak. ko'rishamiz jonim? Qachon ko'rishamiz jonim deydi. Joningizga ayting boring oshna deb. Boy, ya boy qilmaymiz. Boy qilmaymiz, Ro ikkinchi jahon urushiga tushib qolsangiz nima qilasiz deydi. Urushga boraman. Nomi nima? PUBG. Ha, bo'pti. Boyda bolasi bo'lsak bo'p qo'yamiz, o'zinglar jonimga tegdilar. Ana, bizning yoshligimiz, yoshligimizdan chachimiz shunaqa o'rilgan bo'lgan ekan. Sen yoshligingda deyapti, anaqa bo'lgansan deyapti. Tanilgan sabablaring. Men leadership, ya'ni men anaqa lider bo'lganman. Ana shu lider bo'lish qobiliyatlarim bilan ko'rsatganman o'zimni. You're brown. Juda ham mard bo'lgansan. Men mard o'g'onman. Mard o'g'onman. Ariyalarni o'z qo'lim bilan buzardim yoshligimda. Men mard o'g'onman. Masjitimga mard deb yozib olganman. Nima deysizlar? Ari chaqardi hamma joyimni. Hop. Qishloq bolasi bo'lib sen dalalarda yordam berding va yana nima qilding? Nima qildim? Narsalar sotdim. Boyda bolasi deyim-ku. Uyimdan chiqib narsalarimni sotganman. Davay. Endi o'smir bo'lding deydi. Qaldarada o'sish. Urush juda ham uzoqda emas deydi. Sen kavaleriya bilan tayyorlandim men. Trenirovka qildim. Dadasi aytgan bo'lsa ham sen boyda bolasisan, pulimiz bor, hamma yo'q qilib o'tirma, sen mashina yashab bersang bo'ldi desa ham, yo'q men kavaleriya, ha, ma'da meni kuchaytiryapti-ekan bu. Nimani tanlasam, shunimni ko'tarib berar ekan bu. Davay. Va уже sen 18 yoshdan oshding, 18 plus bo'lding va hayoting уже anaqaga sarguzashtlari boshlandi. Seni eng katta yutug'ing, meni eng katta yutug'im nima edi meni? Eng katta yutug'im qanaqa qilib siyishni o'rganganimda. Shu paytgacha you know some money in land, you hunted and you you famous escaping, you trade people. Battle'da men dushmanni yutibman. Ana shunaqa deylik, o'zimizni kuchaytirib aytaylik. Уже mana xotin topadigan yoshga yetding deyapti. Уже anaqa jang yaqin. Ya'ni urush yaqin uka deyapti. Shuning uchun nima qilding yoki nima? Your home was service. Ha, armiya bo'lib senlarda yashaydigan joyingga yetib kelaverdi, urush boshlanaverdi. Seni aying, dadang, akang va seni ikkita jiyanlaring deydi, boshqa joyga ko'chib ketdi deyapti. Nimaga? Lekin sen eplanmading. Puro placer, entre botellas, damas y mujeres. Disfruta bombastic, me lo sé fantastic. Soy adicto a cómo lo mueve, lo mueve, lo, cómo lo mueve, lo, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Rahmat men uchun Nuriddin. Xush kelibsiz streamchamizga. Короче, sen eplanmading deyapti. Sababi yo'lda ketayotganlarda deyapti. Yo'ldagi anaqalardan deyapti. Yo'l to'sarlar seni ayim bilan dadangni so'yib tashladi. Ikkita kichkina jiyanlaringni ham o'ldirdi. Lekin sen va seni ukang, ukammi manu? Meni ukammisan sen? Короче, ukang tirik qoldinglar. Sababi Biz anaqa nayzalar bilan ularni quvib tashladik. Ismim, конечно, ismim Roro. Roro. Culture Kuzayit, уже Roro ismi, go ketdik. Difficulty Freebooter, bir nima, bir nima, bir nima, bir nima, nima. Combat AI, reduce, hammasi ana shunday tursin. Start game. Boshladik. Odamni yasadik, ko'rdinglar. Men o'z tariximni gapirib berdim. Qaysi oilada chiqqanmiz u, qanday bo'lgan, yoshligimda nimalar bo'lgan. Mard o'g'onim, ariyolarni buzganim, keyin sekin-sekin o'sganimizdan keyin bironta qiz topolmasdan iloji yo'q urushga ketganimiz haqida so'zlab berdim. Ana endi sizlar bilan iyag'ini ko'rib bilib olamiz chat. O'zbekiston o'g'loni. Brother, it's been 3 days now we've been tracking those bastards. I think we're getting close. We need to think about what happens when we catch them. How are we going to rescue our brother and sister? Are we up for a fight? Ukam aytyapti, короче, necha kundan beri deyapti, ana ularni qidirib yuribmiz. Dushmanlarni, lekin topolmayapmiz deyapti. This looks like an old training field for the legions. Ha, Let's go on. Ha, короче, anaqa tayyorlanadigan joy bu yer. Sen tayyorlanib ol deyapti. Kiyimim chatoq вообще kim men? Range training. Aha. Training area. Aha. Choose weapon. Qurol tanla deyapti. Qochib tur, ey. Qoch, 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 qoch. Men senga o'rgataman qanaqa qilishni. Opa 1. Opa 2. Opa 3. 1. 5. 6. 7. Ey, yoshligimda men Kamolot katta o'g'onman-u, ey. Nima deyapti bular? Mana bu qaranglar, mana bu qaranglar, mana bu qaranglar. Opa. Bu menga hozir o'rgan deyapti. Jinni men o'rgataman-ku men. Mana bu qaranglar. Hammasini. Ko'rdinglar? 34 sekundda hammasini chachib yubordim. Uka, nima u menga unaqa qarayapsan? Ha? Oy, uzr, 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 o'zimni otib qo'ydim mana uni. Ma! Kallangga sanchib qo'yaymi? O'lmas ekan. Короче, uka qanaqa qilib otding buni deydigan bo'lsang, uka, men yoshligimda qaranglar, sizlarga ham life hack chat. Mix olasizlar. Mix bo'ladi-yu, masalan, katta mix bo'ladi. Mashinada katta mix bo'ladi, yuzli mixlar bo'ladi-yu. Va hozir meni anaqam kameram yaqinlashib qoldi. Mashinchani ko'rsatganimda yaqinlashib bo'lyapti. Bo'ldi. Короче, katta mix olasizlarda, tovuqni pati bo'ladi. Tovuqni pati. Shunday tovuqni patini mixni orqasiga solasizlarda, mixni orqasiga qo'yib turib, uni ip bilan boylab chiqasizlar. Roro, hazillar uchun uzr, 2 marta hazillashib qiz bola nomidan tashladim. Tushunasiz degan umiddaman. Rahmat, rahmat Nuriddin. Sizni muxlisizman Roro. Rahmat, rahmat, rahmat donat uchun. Zo'r, chotki. Короче, mixni olasizlar. Tovuqni patini olasizlar, tovuqni pati, любой narsani pati olaveradi. Bir bunday 3 ta yo 4 ta bo'ladi. 3 ta yo 4 tani shunday orqasiga baylaysizlar, ipda qattiq qilib baylaysizlar. Qattiq qilib baylasanglar, уже u mana bunaqa ninzalarda otadigan narsasi bo'ladi. Men yoshligimda akam bilan shunaqa narsani rosa yasardik, ham daraxtga otib o'ynardik. Ammo odamga otish olmasin, odamga otish olmasin. Bir joyini o'yib qo'yadi, inasiniga tiqib beradi. Keyin sizlarda hamma bermasin. Men aytmadim bu narsani, men aytib bey. Men aytmadim. O'zi sizlar tuya ko'rdingmi? Yo'q. Kim o'rgatdi desa, o'zim hayolimda to'qib chiqardim deydi. Roro vinavatmasam aytib bey. Короче, brat, rahmat. Ha, hammasidan foydalanishim kerak. Nayza otib o'tyapti. Hoppa. O rahmat Nuriddin. Men uchun rahmat. Короче, biz bu yerda hozir ana nayza otish qiyinroq olganda. Kim baqiryapti, jonga tegib naryoqda. U urushyapti ekan u yerda, qaranglar. Yaqinlashtirib otsam bo'lar ekan. Teparoq qo'ygancha. Fizika qonunlari va Eynshteynning qonunlari bilan. Hali AM plus MC degan haligi formulalar bor-u, ko'rgan bo'lsanglar. Ana shunaqa formula, mana. Mana uni tepasiga otsam bo'ldi ekan o'zi. Nayza jinday qiyinroq ekanda. Ha, mayada ham bormi? Qanday qil? Oppa. Nima otib qo'yib baqiryapman men? Bo'ldi. Hozir menga hamma yo'lni o'rgatyapti-da bu. Hamma narsani ishlatib ko'r, o'rganib ko'r deyapti. Voy, uzr, sherigim ekansiz, uzr. Qochib turing-da, qochib turing-da, brat. Qani, mo'ljallachi. Hop. Ya o'zimizni nayza yaxshiroq ekan bundan ko'ra. Chunki bu o'qlashi ham qiyinroq, otishi ham va shu uzoqda otadi, mana bu qaranglar. Yo'q, mayli endi tez otishi mumkindir yoki uzoqroqqa otishi mumkindir, lekin qiyshiqda qaranglar, tekkiz otdim men bundan. Hozir jang qilishni ham o'rgatadi bizga bu. Chunki jang qilishni bilmasam men armiyani qanaqa to'playman? Men davlatlarni bosib olib boshqa davlatlarga urush qiladigan odamman-ku. Ha. Oxirgisi. Qiyshiq. Mana bu qaranglar ketishini, qiyshiq bo'lib qayergadir ketyapti-da, mana qaranglar. Ha, bo'ldi. Rahmat, brat. Sog' salomatlik ko'rishaylik. Mana siz rahmatim mana. Rahmat, bo'ldi, ketdik. Choose another way, enter the area. Ot. Ot minishni o'rgataman deydi. Baqirma, baqirma. Choose a weapon. Ha, mana uni ber. Qilich. Otni mindi. Voy, baqirmanglar, ot tushib olib ikkalangni ham o'ldiraman. Mana bu qalay urushishini bilaman. Ja unchalik bildirib bermanglar, urushayotganlarni. Otda tayyorlanar ekanmiz. Hop. O'tkazib yubor, uzr. Chap ko'zim g'ilayku meni. Chap ko'zim g'ilayku. Chap tarafdagini ko'rmayman-ku. Ko'rdinglar, mana o'ng tarafda hammasini uryapman, lekin tepada. Tepani ham ko'rmas ekanman men. Hech yo'q. Chap tarafda. Ha, молодец. Ha, молодец. Ha, молодец. Men hozir o'rganib olishim kerak rostdan ham buni anaqalarini, kontrol versiyalarini. Opa. Opa! Men uni ham, davay. Men bitta ot olaman, shunaqa qilib yuraman urushni ichida. Urolmadim bittasini. Aha. Voy, yetmay qoldi. Aha. Ya. Opa, молодцы. Yaxshi, chap tarafingda ham turibdi. Zo'r. O't ketib qoldi-da. Men shu odam bilan urushni o'rganib olishim kerak-da, men hozir ot bilan emas. Yaxshi. Uzr. Tush endi bo'ldi. Zda bossang tushasan deydi. Bo'ldi, men otni minishni o'rganib oldim. Menga hammasini o'rganishim shart emas-da, to'g'risi gap. Menga hozir urushni o'rganib olishim kerak-da. Ya urushni ham ash paytda o'rganib olaman. Bo'ldi, qanacha ketsam bo'ladi. Tapni bos deydi. Qo'l. Bo'ldi, короче, biz o'z davlatlarni bosib olish planlarimizni sizlar bilan boshlaymiz. Endi davlatlar bilan faqat urushavermaymiz-da biz. Samde bir kelishib, diplomatik yo'l bilan hal qiladigan joylarimiz ham bo'lishi mumkin. Narsalar sotib olib. We are low on food. There is a village northeast of the where you can buy provision, find some help. You better right that I'm let you look into the let's go. Maga bor deydi. Ha. Ha, mana qilib yuramiz. Butta shunaqa edi o'yinda ham. Boramiz. Ovqat sotib olamiz. Take a walk around. Aylanib ichiga kirib, davlat ichiga kirib, u kartada kartada shunaqa qilib yuramiz, u yoqqa bu yoqqa boshqa davlatlarga borib, yo'lda kimlardir bizni to'xtatadi, urushasanmi deydi. Agar adashmasam bu o'yinda ham shunaqa deyish kerak. Bro, chatga qarang deydi. Aha, chatga qarayman. Keyin o'yin o'ynang deysizlarmi chatda? Now we're here, I guess. So. Ye, bu manov ekan, bizni qishlog'imiz ekan bu. Nusun. Ha, biz bo'lmas ekan. Qocha, yo'lda turma. Ha, o'lovi, ha. Короче, qishloqlarga borib biz anaqa qilar ekanmiz. Bu yerda kattasi bilan gaplashib kelar ekanmiz. Mana ekan bu yerda kattasi. Tushkunchi qani? Assalomu alaykum, brat. Yaxshimisiz? Eng kattasi ekan. I am Orthos, head man of this village. What brings you here? Sorry. Bizga yordam kerak deb men bulardan so'rayapman. Sorry to hear that. Those bastards have done a bit of killing and looting in these. We think they've got. Короче, uzr, urib yubordim. Uzr. Purchase screen, living mission. Bo'ldi. Rahmat. O, rahmat. Odam to'playa endi. Odam. Narsa sotib ol deyapti. Nimaga? Ovqat. Qo'y sotib ol. Ikkita. Buying food. Your brother recommends to purchase 6 of the you can aha. Bo'ldi. 318 mi tanga? Menga odam kerakda. Vo, o'tli odam bor ekan. Davay, menga shulardan 3 ta ber, 3 ta otlik. O'zim 4-inchisi bo'laman. 150. Davay, 3 ta odamimiz bor bizi. Boshqa shahar qishloqlarga ham boray. 5 kishi ekanmiz biz. Nima meni mana bu nimamni anaqasi anaqami? Qanaqa bu? Trade, party roll, doni. Ha, ma qani karta qanchalik katta? Yo'q, mana boshqa davlatlar. Yo-mayo! Biz hammasini bosib olamizmi shunda? Ye, ham bor ekan, Mana, ye, mayalarga, voy dod. Mana bir xil ranglilar bizni endi anaqalarimizda, o'zimiz do'stlarimiz. Mana ular bizni dushmanlarimiz bo'ladimi shunda? Bilib olamiz, ko'rib. Hozircha o'zimizni bilib, levelimizda o'zi 5 ta odammiz. Men kecha odam bo'lsa, mana shu yerdan odam olay. Mana men yo'ldagilar bilan urushsam bo'ladi hozir men. Tutorialdasan deydi. Nima tutorialda bu? Recruit troops. Davay. Mana katta shahar bor ekan. Davay shu yerga tezroq keching. Shu yerdan biz odam to'playmiz. Interaction disabled. Men qaysi tutorialni qilyapman hozir? Menga hozir обучение bo'lyapti senga deyapti. Qaysi обучение bo'lyapti? Kim menga обучение qildiryapti hozir? 4 ta ol degan edi. Davay 5 ta ol. Ha, bo'ldi ana. Bu kim? Headman. Gaplash bu bilan. Menga o'rgatmasanglar tamasha. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Endi o'zim bilganimni qilsam bo'ladimi? Mana shaharga bor. Shaharga boramiz, odam to'plab olaymi? Ya. Kirib yana ko'rishim kerak. Mana u lideri bilan jonga tegar ekanda, o'rgatishmasa-da menga o'zim sekin-sekin o'rganib olaman chat. Si Optimum Pride! Puking inang yan, Optimum Pride! Rahmat. Superkalifragilistikexpialidocious assalom roro, men keldiyim milliy sertifikatga tayyorlanib ko'rolmadim streamlarni. Kecha kirib keldim. Endi tugadi va nihoyat. O, rahmat Sharifa donatchun. Superkalifragilistik expandiolus deb keldi mana oxiri. Men keldim, milliy sertifikat tayyorlanib ko'ra olmadim streamlarda. Kecha kirib keldim, endi tugadi va nihoyat. Tabriklayman. Congratulations, xush kelibsiz. Ekran shuncha kattami Roro deydi. Ha, rosa kattada. Shu kattada. Bu yerda faqat hamla qilar ekan. Men bular bilan urushib ko'rsam bo'ladimi? Davay. Kim bular? Ana yo'lda hali buzg'unchilar, 6 kishilik buzg'unchi ekan. Davay, jang boshlanadi chat. Birinchi jangimiz. Meni va meni klanimdagilarning birinchi jangi bo'ladi. Biz 7 kishimiz, ular 6 kishi. Конечно, biz yutamiz-da. Boshqa kim yutadi? I'm taking command. Oh. Men nimada urushaman? Nayza, qilich, kamonim yo'qmi? Nayzam bor, kamonim yo'qmi? F1 da bos deydi. O kelyapti 6 ta 17 dan. F6 deydi. Bor, gazini bosish. Sergeants take command. Davay go! Ularni ko'tarib yirtamiz-ku. O. Na. Na. Otimni urma, haromi. Voy, yordam bermayapti sheriklarim meni. Men kelgin. Yangi engir. Qani? O'tib ketib qoldim. O'rmon ichida ham urushamizmi? Bular tosh otyapti-ku bizga. Na! Qoch, qoch, qoch yo'limda. Men orqalaringdaman, men yoqqa. Ma! Qilichim qani? Qilichimni ber. Qilichimni qana olaman? Onang demgir o'ldi. Ma! Davay, mana endi qilichim bor. Endi qilichimni yirtaman. Qiyshig'i otding. Ay, yetmay qoldim, yetmay qoldim. To'xta, to'xta, to'xta. Tushgin mashina, men mashinadan tush. Mayoqqa kel. Ma! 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 Ey, yordam bering, sizlarni men 50 ta. Voy, 3 kishi. Voy, 3 kishi uryapti. Urushadimi bular? Men o'lib qoldim. Ha, yutibmiz. Men yutdim, lekin o'lib qoldim. Amnusun, ukam. Men o'ldim-ku, men qana yashayman endi? G'alaba deb yozib qo'yibdi. Ha, o'lsam o'lmagan bo'lamanmi? Yutsam bo'ldimi? Yutsam bo'ldi ekan. Men bularni ol hammasini. Ikkita. Endi mard bo'lib urishdim-da men. Tushib urishdim, to'g'risi gap. Tushib urishdim. Siz jumoysiz deydi. Ha, men jumoyman. Quest, questlar kerak emasda menga hozir. Questni bajargim kelmayapti, chat. Menga bir anaqa piyodalar yo'qmi? Piyoda yuguradigan odamlar. Hammasi otda o'zlarini yo'qotib qo'yar ekan ular. Menga bir kamonchi bo'lsa, To'g'risi gapda kamoncha bo'lsa zo'r bo'lardi. Kamonda uzoqdan turib olib shaqillatib qo'ysa, mendan xursand odam yo'q o'zi. Jonga tegar ekanda bular, ana qilaverib. Muson. Follow me. Assalomu alaykum Roro, yaxshimisiz? Charchashlar yomi meni birinchi donatim, ishlarga omad, biror kun kita ham oynanma mazza qilib ko'raylik. O, rahmat Davronbek, xush kelibsiz streamchamizga. Aha, xudo xolasa o'ynaymiz. Mana bu yerda hammasi otlilarda, qaranglar. Wait here for some time. Nimani menga o'rgatyapti hozir? Yana обучение desan deyapti-da. TV. Обучениеda balo bormi menga? Quest, locate and rescue traveler. Ah, chat. Chat asab yana qo'shnilar chiqyapti. Baqirganim yo'q-u. Yo baqirdimmi? Baqirmasa ham baqirding deydimi bular? Telefon qilib jonimga tegib uyimgacha chiqishyapti. Defeat 3 ta parties deb qo'yibdi. 3 tasi bilan urushib, anaqa qil deyapti. Ularni yut deyapti ekan. Meni kamonim yo'qmi? Mana bu nayzani yo'qotganda menga kamon ber. Kamon ololmaymanmi men? Kamonni otishni o'rgandimmi men? Mana ularni sotib yubor. Aha. Bu yerda jang qiladigan narsalar yo'qmi bularda? Ha, bo'pti, mayli, nichivo, nichivo, chat. Horror bosing deydi. Ha, o'zimni uyimdagilar haydab boraman deb turibdi-yu, hozir qanaqa horror bosaman? Jinnimisizlar? Ko'chada qolishni olamman, baqiryapsan deyapti. Qayerda baqiraman bilmayman. Baqirganim yo'q o'zi. Uyimga egasi telefon qilib aytyapti, "Roro, nima baqiryapsan? Qo'shnilaring uxlamayapti ekan" deyapti. Enangda emgur baqirganim yo'q-u. Asab bo'laman mana shunaqa bo'lsa, asab bo'laman. Shu paytgacha aytishmagan, endi aytishyapti shunaqa deb. Bilmayman nimaga unaqa deb aytishyapti. Shu paytgacha unaqa bo'lmagan. Get off your horses! Ничего, ничего, inasi yemsin. Baqirganim yo'q-ku. Давай, o'lib qolmay. Endi men o'lib qolmayda bu jangda. Boshlanishiga shu kichkina-kichkinalar bilan urushar ekanmiz. Keyin katta-katta bo'lib, kattaganimdan keyin sekin-sekin katta anaqa davlatlarga hujum qilishni boshlaymiz. Keyin kuchimiz yetadi. Ha. Bundan emgur. Ma. O'ladimi bular? Ma. Ma, tegma, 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 tegma. Ma, o'lasanmi o'zi bittasi? Ma, o'ldi. Ma. Men she'rlarim o'lib qolmasin, ish qilib. Men she'rlarim o'lib qolmasin. Voy, молодцы. Uchalasini o'zim qiraverdim. Biz yutdik chat, biz yutdik. O'zi 6 kishiga 7 kishi qarshi urushib qo'ydik, lekin yutdik shuni ham. Короче, hozir ko'chadagilar bilan bitta urushishimiz kerak ekan. Ko'chadagilar bilan urushib tursak, hammasi yaxshi bo'lib ketadi bu yog'i. Ishonaveringlar. Okey. Biz bulardan tortib olgan narsalarimizni sotib yuboramiz. Yomon emas. Qo'ror bo'ladan bundan keyin dalda holsa qilamiz. Nasib bo'lsa qilamiz, bo'lmasam yo'q. Ko'ramiz chat. Men hozir nima bo'layotganini bilmayman bu yerda. Meni jonimga tegib qo'shlarim chiqishni boshladi yana. 2026 Ballon d'Or winner is Roro. Assalom Roro, bir pastda tug'ilgan kuningiz o'tganiga ham 12 kun bo'libdi. O'sha tabriklamaganim uchun uzurasiz, streamga omad. Voy, rahmat, rahmat, rahmat donat uchun. Bozan davom bor, xush kelibsiz. Rahmat. Ya, tug'ilgan kunni streamda yorib o'zi. Yirtib. 9 ta odamimiz bor ekan. 9 odamimiz, yana bittasi bilan mana ular bilan urushsak yana. Keyin missiyani tugatarmiz endi, bo'ldi bo'lar. Ataka qil. Davay. Listen up. Eshitdinglar deyapti. Davay. Bos, bos, bos. Go, go, go. Ketdik, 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 ketdik. Urushmasang bo'lmaydi. Urushmasang bo'lmaydi ukalarim. Teral soldimmi? Move deb. Urush. Qochyapti ular. Men bilan urushish. Urush davay. Ha, otdan urush olaversa. Ha, men bularni ikkasini o'zim qilar ekanman-da. Men mana turib olib. Na, sen meni optiyman. Davay, davay, urush hammasini. Oson ekan u. Komandir bo'lish oson ekan. Turib turib shunday urush, u qil, bu qil deb qo'ysa bo'ldi ekan. Ular qilishar ekan u narsani. Davay chat, davay chat. Hammasini sotib olamiz. Hammasini shunday olamiz. Bo'ldi, endi missiya qilib bo'ldim, tugadimi? Tugagandir endi. Endi o'zimni erkim o'zimdami? Xohlaganimni qilamanmi endi? Yordam berganimiz uchun bizga yordam beryapti ekan. Biz bunga, ha, men aytdi, sen borib endi deydi, urushib kel bular bilan deydi. Nima men senga? Malay emasman. U borib turib urushib kel desa, urushib keladigan, to'g'rimi? Voy. date cuenta, puro placer. Y entre botellas, damas y mujeres, disfruta bombastic, meloso fantastic. Soy adicto a cómo lo mueve, lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, cómo lo mueve, lo. Rahmat, rahmat. Chat. Rahmat addushi. Chat. Janob X rahmat men uchun. Hozir chat. Chat hammalardan uzr so'rayman, yaxshi tamoyillar. Bugun stream o'chdi. Uzr. Men ko'p o'yin qilmoqchi edim bugun, bir 3-4 soat qilamiz deb turdim, lekin iloji bo'lmadi. Menga hozir unaqa ortiqcha problema kerak emas. Militsiya chaqir, u qil, bu qil degan narsa, shuning uchun buguncha stream to'xtatamiz.